Dokumentlar qanday bo'ladi buni? Dokumentlar o'zimizning nomimizda. O'zlaringiz nomlaringizda. Xohlagan dokumentni imkoniyati bor. Narxini qancha so'rayapsiz? 8000 dollar kam bor, 2013-yil, Kirillo kapotda kraskasi bor, 4-chi paysda avtomat, motor haydovchidan ishi yo'q deyapti. Qadrlar, davom etamiz. Navbatdagi Cobalt'imiz 2018. Aka, bu Yevro paysdami? Akalar, 2 Yevro deyilyapti. Mana Ravon oblisopkasi orqada naqd pulga. Aka, bugun so'rashgandir, sir bo'lmasa. So'rashdi. 11 qildi. 11 ga bermadingiz, naqqa. Telefon nomeringiz. Do'stlar, navbatdagi Cobalt'imiz stalnoy svetda 2013-yil. Mana, sostenasini qarang mashinani. Gan svet deydi, stalnoy deydi. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oqdog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Cobalt Gentra Nexus so'ragan akalarimizga inshaalloh ushbu videorolikimizni to'liq taqdim etamiz. Bitta like bosib qo'ysalaring bo'laveradi. Akalar, 4-oktyabrga 2024-yil ushbu yangi Cobalt ko'ringlar. Qora svetidan, oqidan emas, har doim ko'proq oq chiqyapti. Akraskalari toza, qancha yurgan o'zi bu? 16000 yurdingizmi? Gap yo'q. Mana dastanasini ko'ring mashinani. 16000 probek. Kraskasi qayerida? Orqa eshi, orqa kirilloda. Aka, kapot tortib qo'ying iloji bo'lsa. Rahmat. Mana akalar, avtomobilni motorini ham bitta ko'rib o'tib ketamiz. Changlari bilan. Xo'p, bu tarafda ABS konditsioner, motor zashtalari bor, 2024, 16000 probek i orqa kapot bilan orqa kirilloda. Shu tarafda shegiligi? Mana unda. I orqa kapotda? Yo'q, kapot. Ha, eshida dedingiz, a? Ha, boshqa joyida yo'qmi? Akalar, lekin diska balonlar o'zini holatida turibdi. Xo'p, 2024 chexol kiydirilgan, 3D tashlangan va shu Cobalt'imiz mana ortidan ko'rinishi va bu hali benzinda. Dokumentlar qanday bo'ladi, aka? General ne aformat bo'laveradi? Narxchi? 12500. Mana akalar, 2024 12500 dollar kam bor, kraskasi boridan 16000 yurgan. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd pulga. Aka, bugun so'rashgandir, sir bo'lmasa. So'rashdi. 11 qildi, aka. 11 ga bermadingiz, naqqa. Telefon nomeringiz. 88-lik. Aha. 030. Xo'p, 98-01. Raqamlari yaloqay chiqasizlar. To'g'risi ustiga ozroq yursa ketaman, aka. Kelishamiz, a? Bozoringizni bersin. Mana akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'z dolasida. 12.5 deyapti, 11000 dollarga bermayapti. Ha, endi ETD kraskasi. Bir ko'rsatib tekshirtiraverasizlar, biz davom etaveramiz. Akalar, srazi bo'ldi gapi. Srazi davom etaveramiz. Mokri svetda, xo'p, arzonrog'idan so'raganlarga 2012. Akalar, o'zi asli Cobalt 2012-yilda yarimidan chiqishni boshlagan. Xo'p, sentyabrda chiqqan variantlardan, a, kraskasi qanaqa buni? 20% atrofida kraskasi bor. 2012 birinchi paysa necha qancha? 287000 probeg deyapti avtomobilda. Gazlari bor. Xo'p, albatta. Motor haydovchi qanday buni? Motor haydovchilari zo'r qilingan. To'rtta yumshoq bo'lim qo'yilgan, holatlar pastda yangi deb turibdi. 2012-yil. Xo'p, va mana salonni apshkalari bilan bilinglar, bir ko'rib qo'yinglar. Arzonroq so'ragan akalarimizga. Xo'p, sidinalarda chexoli, TV'da video registrator, zavodskiy magnitofon, konditsioner, poli bo'lmagan, evakuator tashab qo'yilibdi. Mana sostenasi. 2012-yil. 2012 birinchi paysa salonni ikki qilingan, oynalar elektronik bo'lgan, polni. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, endi buni narxi qiziq. Ha? Dokumentiga generalning imkoniyatlari bormi? Yo'q. Srazi aformatmi? Aformat. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 7200. 7200 dollar kam bor. Hozir 69 14 15.
raqamlariga aloqaga chiqasizlar, bugun so'rashganlar bo'lgan-ku. Aytilmaydi. Aytilmaydimi? Faqat naqd pulgami? Xo'p, telefon nomeri yana bitta aytib qo'ying. 90-169-1415. Raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Rahmat. Biz darsni davom etamiz. Arzonroqdan yana chiqib bo'lsa yaxshi, lekin biz ham endi egasi ruxsat berganini olaveramiz. Xo'pmi? Qancha? 316 000 probeg gap. Yo, akalar. Lacetti'da jentra qilinganini so'raganlarga 2012 yil Bru 8 motor 316 000 probeg va mana avtomobilni motorlarni sostenasini ko'rishingiz mumkin. Motorni noldan qizdirib qo'ydingiz. Xo'p, radiatorda akalar mana ikkitali ventilyator qo'yilgan, Epicaniki, konditsioner, ABS akkumulyatorimiz. Aha. Mana gazlari. Buni motor xadovi qanaqa aka? Motorni qizdirdim deyapsiz. To'tta balonlarimiz holatlari yaxshi. 316 000 probeg. Xo'p, va avtomobilni saloniga keladigan bo'lsak, aka o'tiraveraymi bemalol. Malibu rul qo'yilgan, monitorlari bor, torpedalarimiz sostenasi, tomlari ham polni akalar, kojinli bo'lgan mashinaniki mana. Signadachi, xo'p, polik rezinka. Tushunarli, katta olsak. Orqa kapotdagi mana. Xo'p, bir yo'la Lacetti emas, bu jentra qilib qo'yilgan variantda kakras, lekin narxi kela pakti bir xil bo'ladi. Hech qancha razinsa bo'lmaydi. O'zingiz olib qilganingizdan to'g'risi arzonroq tursa kerak. Mana. Xo'p, ustalik temir metani va kela mana zapaskasi, diskasi bilan pollari polni shumka qilinibdi. Motorni yangi qizdirib qo'ydim deyap. Endi buni narxi qiziq. Qancha so'rayapti, qanchaga beradi, naqdga beraman, variantga beraman. To'tta balonlari yaxshi. Aka, balon nomeriga generalni qilish imkoniyati bormi yo'qmi? Yo sraz aformatmi? 2 yillik vaqti bor generalni. Ha, generalni 2 yillik vaqti bor, o'shanga yana qilib beriladi. Bo'lmasa aformati? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 7600 dollar kami bor. 2012 Lacetti jentra qilingan Bru 8 motor, motorlarga to'liq qizdirib qo'yilibdi. Faqat naqdmi? Naqd yoki barter. Naqd yoki devoga barter imkoniyatlari bor. Damazga ham bo'ladimi? Bo'laveradi. Xo'p, telefon nomer 90-528-0201. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Mana Lacetti jentra qilingan 7600 dollar kam bor, barter imkoniyatlari ham bor. Xo'p, biz darsni davom etaveramiz yana. Do'stlar, navbatdagi Cobalt'imiz stalnoy svetda 2013 yil. Mana, sostenasini qarang mashinani. Gan svet deydi, stalnoy deydi, 95 deydi. Xo'p, avtomobil ABS konditsioneri borida. Kraskasi qanday aka buni? Kraska kapotda kirillarda petnolari. Kapotda kirillarda petnolari bor. Kapot o'ziniki malishganmi? O'ziniki. Xo'p, avtomobilda 4 ta eskicha diska, yumshoq balon, 2013 yil mana laboyda ham unishtiribdi sifrovoy. Aytdim bu cho'ta ABS ham bor ekan deb. 348 000 probeg, 4-chi paysda avtomat, Yevropaysda emas, o'zimizni avtomat korobkalaridan. Mana Pioneer magnetofon qo'yilgan, rullari, sidinalarda chexol, albatta sidina bilan rul poni ligirovka bo'ladi, poli bo'lmagan, 3D tashlangan. Xo'p, motor xadovida ish yo'qmi aka? Motor xadovlari normalni, holatlari yaxshi deyapti. 4 ta yumshoq balon avtomobilda va mana ortidan ko'rinishi 2013 yil probegini aytdim. Kraskasi kapotida i kirillarda bor dedi. Mana. Xo'p. Temir metan zapaska diskasi bilan turibdi. Xo'p, ana endi buni narxi qiziq. Motor xadovida ish yo'q ekan. Aka, dokumentlari qanday bo'ladi buni? A, o'zlaringiz nomlaringizda. Xohlagan dokument imkoniyati bor. Narxini qancha so'rayapsiz? 8000 dollar kam bor, 2013 yil, kirillo kapotda kraskasi bor, 4-chi paysda avtomat, motor xadovida ishi yo'q deyapti. Xo'p, faqat naqd pulmi? Naqd pulga kelishamiz. Aka, bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? Yo sirmi? Ja, endi bu yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 94-lik 560 560 0200 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar, dokumentda muammosi yo'q. Qiziqqan aloqaga chiqinglar. Akalar, bozorlarni bersin. Mana 2013 yil. Qadrlar, davom etamiz. Navbatdagi Cobalt'imiz 2018. Aka, bu Yevropaysizmi? Akalar, 2 yevro deyilyapti. Mana ravon oblisovkasi, orqadagi hatto stoflariga do'ra aytadi. Kraskasichi buni? Akalar, avtomobilni petnosi bor ekan. Motorni sostenasini qarayman mashinani.
خب افتامیلی اکی نمایزیر ابیس کندیسنر همه یوگو بار بو یورپایست خبه گرفلر دورو بار یعنی اکیومترلر گدور قویلیبتی بولار دین کپراق یورده ابیس باره یوگلار بار بو بار وریانتی دن کراسکاسنی پیتنوز خیلی ده که آلدلر ده یوگه توت دویم شامبالون چرم خو ای منه من ارده بار دیبتی خب باشقه جای تازه همه ماشقه اینلاره تازه و آلده تا ما آینه الکترونی ارخه تا ما آینه سپراتر بلیوزو 98 می یورگن ابه گرفکه نوبکه اونان تشخاره میخانکه رول سیدینه خب لگرفکه بوله پولیک ریزینکاس بار توت تیشگی هم شمگی هم کلینگه یخشه و من آرتدن کورنش آرخه دیگه ستوفلاری مکله بوله که قره را بوله دیو یه بره پیستانه که مشنخه چکن ساسن خب گزنه ایتم تطیم شابلون ایتم بلکه تو اونطور خو کراس کس نیم ایت بودی کورس هات بهم کویدی نرخ نه چند سوره افسه که خوب 2018 اینچیل 9800 دلار کمی با فقط نخپل میاد وariant بارتر بانک بارتر بار نخپل بیرون لاده بانکی هم بانکی هم بلوره اکی بگن سر بوم استاد مگه اندیز بگن دو 9800 گذار بیر مادیس خوب تلفن نمبر 93 681 88 84 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Barter ham bor. Yo'q, bizga Lacetti kerak desiz ham. Bor Lacetti ham. Xo'p. Aka bu Lacetti 2013 mi? 13. Aha, 1.6 a? Akalar 1.6 larda ashi tomoni ham qulay chiqqanda, ham motorni, ham korobkani yog'ini bemalol ko'raverasiz. 2013-yil stalnoy svetda ushbu Lacetti avtomobilimiz 1.6 avtomat. Aka, kraskasi qanaqa? Kapotda bor, ikkita kichkina petnosi bor. Kapotida bor, i ikkita petnosi bor deyilyapti. Motor hadoyi qanaqa? Motor hadoyi o'ta go'zal bo'ladi. Motor hadoylar yaxshi, epika radiator qo'yilgan, ABS konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlaydi. Mana akada katta akkumulyator qo'yilgan. Undan tashqari 4 ta Gentra diskana kattasidan 17 ekan-a. I yumshoq baloni bilan. Yangi ekan balonlari ham. Shumkalari bor. Yurgani qancha buni? 370 ming. Akalar 370 ming yurgan 2013-yil avtomat korobka, zavodskiy magnitofon, torpedalari, ruli. Xo'p. Va akalar uchun Magicard bo'ldi. Mana qaysi mashinani nimasi akalar? Emili emas, bitta bilib kommentariyada qoldirib yuborasizlar. Poli bo'lgan, polnisda. Xo'p. Va ushbu Gentra avtomobilimizni mana ortidan ko'rish. Yo, bu Gentra emas, bu Lacetti mana. Aka, bu dokumentlar qanday bo'ladi buni? Balandagi ana. Xo'p, mana akalar gaz balon, suv, stol, xo'p. Tovushlarga dur, pulni hamma yo'q bor. Endi aka buni narxini ayting. Qancha so'rayapsiz? Nech pul? 7500 kami bor. 7500 dollar kam bor. 2013 avtomat, 1.6 motor, faqat naqdmi? Kelishamiz, telefon qilib ko'rsinchi. Kelishadigan variantlar bor. 7 ni pastda bo'lam. 7 gacha qo'ysa beramiz. 7 ga qo'ysa berasiz. Xo'p, telefon nomeri. 93. Aha. 444. Xo'p. 7090. Akalar, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Endi nima desamikin, hech kim aytganiga sotmagan. Balkim berar, lekin aytganide, diskka balon yangi. 2013-yil 1.6 motor hadoyida ham ishi yo'q deyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Turishini qarang buni. Luklari ham ishlaydi akalar, luki. Xo'p. Bu Nexia kimda? Aka, nechinchi yil bu? 2016 xo'p, Sons gibrid Evroga chiqqan paytsa ekana manzillariga dor bor, konditsioner, gidravlika rul, salon qanaqa, prostovmi yo supermi? Super. Salon ham super, motor hadoyichi buni. Motor hadoylari go'zal holatda, gazi bor. Sons gibrid motor, 2016-yil, ushbu Nexia 2 avtomobilimiz, kraskasi? Kraskasi toza. Kapot kapot yuk tushgan. Hop. Kapot rikstovka qilingan chiqqan. Usyutorda ezib qo'ygan, usyutorda tortib pardozga sepilgan. Tashqi toza, usyutorga o'ziga sepilgan. Ko'rsata olaveradi-a? Usyutorga ikkita petno tushgan qolada kela chekasiga. Akalar, bakovida poворотnik bor. Yurganichi buni? 181 ming. 181 ming yurgan 2016 Nexia 2 avtomobilimiz. Mana saloni, torpedalarimiz, sostenalari, menji karpultlari bor, polik, rezinka. Kapotni bitta bosamiz. Yaxshi. Orqalarda yo'q-a? Petno-metno ham yo'q. Xo'p. Va mana ortidan ko'rinishi. Dokumentga generalni оформить
10 talab generalni beraman. 10 talab. O'lguncha berilmaydimi? Mana kela pollarni ham ko'rishlaring mumkin. Zapaskasi, diskasi bilan. Xo'p, aka. Latasi ham uyda. Beramiz latasini ham. Qana lata u? Hava gap o'tdi, latasi bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Unaqasi ham bor, qo'shib beringlar. Narxchi buni. Narxini 6300 deyapti. 2016 6300 dollar kam bor. Xo'p, kraskasi bu urilib avariya bo'lmagan, ustiga narsa tushib ketganini sabablaman, bo'lgani aytilyapti. Xo'p, faqat naqd pul emas, kelishilgan holatda gaplashiladi. Telefon nomer 93444 xo'p 7090. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. WhatsApp, Telegramlar ham bor, mabodo aloqaga chiqqan yeringizdagiz Telegram, WhatsAppda ham yozishib, gaplashib ish qilaverasizlar. Lasetti ham akada. Ikkovi ham bitta insondan mana.